Rejissyor bo'lish uzoq umr kechirishga o'xshaydi. O'ylashimcha, xuddi shu sababga ko'ra odamlar kinoga borishadi. Стивен Спилберг. Uch karra Oskar sovrindori. Taniqli kinorejissyor Stiven Allen Spilberg 1946-yil 18-dekabr AQShning Ogayo shtatida muhandislar oilasida dunyoga kelgan. Uning onasi Lea pianinochi. Otasi Arnold Spilberg esa elektrotexnik edi. Ota-onasining kelib chiqishi Rossiya imperiyasidan kelgan yahudiy emigrantlarga bog'lanadi. Spilbergning bobosi va buvisi Ukrainada tug'ilgan. Ular 1900-yillarning birinchi 10 yilligida AQShga ko'chib kelishgan. Spilbergning 3 ta singlisi bor. Ann, Sue va Nancy. 1952-yilda otasi ishga joylashgandan so'ng uning oilasi Nyu-Jersi shtatining Qaddon shaharchasiga ko'chib o'tadi. 1953-yildan 1957-yilgacha Spilberg Rabin Albert Louis dars beradigan yahudiy maktabida o'qiydi. 1957-yilning boshida oilasi Arizona shtatining Phoenix shahriga ko'chib o'tadi. Spilbergning otasi Holokost paytida 20 ta qarindoshdan ayriladi. Steven Spilberg o'tgan asrning 70-yillarida noan'anaviy qarashlari bilan kinematografiyada yangi yo'nalishlar ochadi. Ommaviy san'atning ko'zga ko'rinmas kuchi shundaki, xuddi futboldagidek hammani yalpi qamrab olish, qiziqtirish, umidlantirish, zavqlantirish xususiyati mavjud. Spilberg filmlardan million-million tomoshabin ta'sirlanadi. Va bu ta'sirot bugun ham davom etmoqda. U har bir asarida nishonni bexato uradi. Jamoaviy ongning tub-tubigacha yetib boradi. Demak, Spilberg fenomeni faqat san'atga emas, sotsial psixologiya ham taalluqli. Xo'sh, Spilberg hodisasining siri nimada? U mashhur kino asarlarida tomoshabinga nimani uqtiradi? Bu haqda bahs ochilganda ko'pchilik asosiy e'tiborini ekran qahramonlarini o'rganishga qaratgani ma'lum bo'ladi. Favqulodda va noyob fenomen esa yalpi qamrab olishni emas, jamiyatning muayyan bir vakillari qiziqishlarini hisobga oladi. Etikdus yoki tikuvchi kimga va qanday mahsulot tayyorlanganini oldindan bilganidek, kino san'atida ham ayni shunday aniq mo'ljal kerak. Steven Spilberg boshqa kasbdoshlaridan farqli bo'laroq, ko'pincha bir xil auditoriyani ishq ko'chasi navolaridan endi-endi bahramand bo'la boshlagan, ammo do'kondan biror narsa xarid qilishga puli yo'q o'smirlarni ko'z o'ngida tutadi. Uning
badiy filmini suratga oldi. Televideniye uchun yaratilgan ushbu film yangi tashkil etilgan Avarias Fantastik filmlar festivalida Gran-prini qo'lga kiritdi. Va muvaffaqiyatdan so'ng u katta ekranlarni zabt etishni boshladi. Butun kinoasar davomida sotuvchi David Mann boshqaradigan kichkina qizil Plymouth mashinasini yonilg'i tashuvchi ulkan tank ta'qib qiladi. Uning haydovchisi o'jarlik bilan mashinani yo'q qilishga urinadi. Ssenariy Richard Mattisonning hikoyasiga asoslangan bo'lib, uning syujeti yozuvchining so'zlariga ko'ra o'zi bilan sodir bo'lgan real voqealarga asoslangan. Spielberg ham o'smirlik chog'ida shunga o'xshash voqeani boshdan kechirganini da'vo qilgan. Spielberg o'zining katta ekrandagi rejissyorlik debyutini Sugarland Express filmi bilan boshladi. Va film kino tanqidchilarining yuksak e'tiroflariga sazovor. Menga Spielberg yoqadi. U o'zi ko'rishni istagan filmlarni suratga oladi. O'zini do'stlari uchun filmlar yaratadigan aqllilarga tenglashtirmaydi. Agar shunday bo'lgan taqdirda uning filmlarini tomosha qilishni hech kim xohlamasdi. Suratga olish joyida Spielberg har doim jon kuyar va g'ayratli bo'lib, juda tez ishlaydi. U vaqtni behuda sarflashni, aldanishni yoqtirmaydi. Bizning ichimizdagi yaxshi sifatlar kech rivojlanadi. Men maktabda ahmoq edim. Disleksiya kasalligi bilan og'riganman. Bu diqqat yetishmasligidir. Qolaversa, soqov ham edim. Ammo shuning uchun men aktyor bo'ldim. Aktyorlarning aksariyati o'zlarini murakkab tabiatli deb biladigan juda sodda odamlardir. Birinchi 5 sahifada har doim yaxshi ssenariy ko'rinadi. Siz bu narsalarni ichingizda his qilasiz. Agar 4 sahifadan ko'proq o'qiy olmasam, menga allaqachon tushunarli. Bu ssenariy men uchun emas. Vaqti-vaqti bilan manzaralar batafsil tavsiflanadigan ssenariylar meni xavotirga soladi. Cho'l ustida quyosh chiqayotir. Nurlar ufqda to'planib, bema'nilik. Spielberg esa aktyorlarga imkon beradi. Ssenariyda mavhum taassurot qoldirmaydi. U fantastik asarda ham tasavvur qilish uchun ma'lum ochqichlarni qoldiradi. Ehtimol shu narsa uning filmlarining yutug'i bo'lsa kerak. Men Spielbergni cheksiz hurmat qilaman. U kino olamida o'zining ulkan izini qoldirgan buyuk rejissyor. Стивен Спилберг. Navbatdagi jag'lar filmi Spielbergga xalqaro nufuz va e'tirofni olib keldi. 1975-yilda Spielberg jag'lar trillerini suratga oladi. Bu film yaratuvchilariga katta daromad ham keltirdi. 1970-yillarda kassada 260 million dollar yig'ib, eng ko'p daromad keltirgan filmlar orasida 3-chi bo'ldi. Dengiz bo'yidagi kichik Amerika shaharchasida yuz bergan voqea, ya'ni odam yeydigan ulkan oq akula haqidagi hikoya tomoshabinlarni bir necha soatga ekrandan ko'z uzmaslikka majbur qiladi. Keyinchalik rejissyor ushbu filmning navbatdagi qismlarini ham suratga oladi. Film voqealari quyidagicha. Mahalliy politsiya boshlig'i sohilda oq akuladan qolgan ayol jasadi qoldiqlariga duch keldi. Bunday noxush voqea tez-tez takrorlana boshlaydi. Ammo shahar ma'murlari odamlarni xavfdan ogoh qilishga, biror chora tadbir ko'rishga shoshilmaydi. Politsiya boshlig'i odamxo'r akulalarni tutadigan ovchi va okeanshunos mutaxassis bilan birga
vahshiy yirtqichni qo'lga tushirish rejasi tuzadi. Shunday syujetga qurilgan film kinematografiya tarixidagi ilk blokbaster uchun sarflangan bir necha million dollar mablag' bir necha 100 millionlik daromad bo'lib qaytadi. Uch yo'nalishda Oskar mukofotiga munosib ko'riladi. Yosh Spielbergga olamshumul shuhrat keltiradi. Faoliyatimdagi burilish nuqtasi jag'lar. Undan oldin men shunchaki ulkan da'volarga ega, lekin kino jamoatchiligi uchun noma'lum rejissyor edim. Filmning ulkan muvaffaqiyatidan so'ng men kino tanqidchilar aytganidek uyg'onib ketdim va endi xohlagan narsani suratga olish imkoniyatiga ega bo'ldim. Bir necha yillar davomida kinostudiyalarning ostonasini taqillatib, uchar likopchalar haqidagi filmga ssenariy yozganini aytib kelardim. Ular menga qarab, "Sen aqldan ozibsan, yigitcha," deya javob berishardi. Jag'lar filmidan keyin o'nlab qiziquvchilar menga shunday so'zlar bilan murojaat qilishdi. "Steven, uchar likopchalar haqidagi filmga nima deysan? Haliyam bormish ssenariy?" Taqdir ishlar qiziq. Ha, juda qiziq. Uchinchi darajali yaqin uchrashuvlar filmi shu tariqa paydo bo'ldi, deya eslaydi Spielberg. O'sha yillari matbuotda dunyoning goh u chekkasi, goh bu chekkasida yuz bergan g'aroyib voqealar to'g'risidagi shov-shuvli maqolalar ko'plab e'lon qilingani ma'lum. Okean o'rtasida kutilmaganda katta kemalar yo'qolib qoladi. Ba'zan esa bundan 40-50 yil avval sirli ravishda g'oyib bo'lgan kemalar xuddi hech narsa yuz bermaganday yana suzishda davom etadi. Havoda uchuvchisiz aylanib yurgan samolyotlar ko'zga tashlanadi. Osmon uzra yoyilgan bulutlarda qadim shaharlar, jang jadallar manzaralari paydo bo'ladi. Ularning barchasi ilm-fanga noma'lum uchar tarelkalar, boshqa sayyoralardan kelgan mavjudotlarning ishi. Ular yerliklar bilan aloqaga kirishmoqchi degan fikr keng yoyiladi. Steven Spielberg bundan rejissyor sifatida dabronlik bilan foydalanib, o'zini mashhurlik cho'qqisari boshlagan asarlaridan yana birini suratga oladi. 1977 yilda mashhur kinotanqidchi Leonard Multin ta'kidlaganidek, aqlli, jiddiy film bo'lgan. Uchinchi darajali yaqin uchrashuvlar ilmiy fantastik filmini suratga oldi. Filmda yerdan tashqari sivilizatsiya bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa o'rnatishga urinish haqida hikoya qilinadi. Kartinani yaratishdan oldin Spielberg ko'plab ilmiy faktlar, noma'lum uchar jismlar haqidagi mavjud ma'lumotlarni sinchkovlik bilan o'rganib chiqdi. O'zga sayyoraliklar bilan uchrashganini da'vo qilgan odamlar bilan shaxsan uchrashdi. Film katta ekranlarga chiqqach katta yutuqqa erishdi va o'sha davrning eng daromadli filmlaridan biriga aylandi. Ishonasizmi, yo'qmi, qo'rquv hissi bu ijodkorning yoqilg'isidir. Qo'rquv ijodkorni turtkilaydi. Bu qo'rquv oddiy qo'rquv emas. Men o'zimga haddan tashqari ishonsam, yangi g'oyalar topa olmayman. Biroz asabiylashganda, o'zim bilan muvozanatdan chiqib ketganimda esa bu boshqa masala. Tasavvur qiling. Siz biror navdani shunchaki ushlab turish kerakligi uchungina ushlab tursangiz, biror tuyg'uni his qilasizmi? 1982 yilda Spielbergning O'zga sayyoralik filmi Amerika katta ekranlarida namoyish etila boshladi. Spielberg Melissa Mathison bilan Indiana Jones trilogiyasining birinchi qismini suratga olish paytida o'zga sayyoralik filmi ssenariysini yozishni boshlagan. Film 8 oy davomida suratga olingan va 1982 yil may oyida o'zga sayyoralik filmining premyerasi bo'lib o'tdi. Najot izlash hissi ertalab meni uyg'otadi.
va kino maydonchasi tomon yugurishga majbur qiladi. Butun faoliyatim davomida shunday bo'ldi. Ishonavering. Genetik muhandislik orqali dinozavrlarni tiklash usulini topadi. U million yillar oldin dinozavrlarning qonidan tatib ko'rgan chimillardan genetik materialni topadi. DNKdagi yo'qolgan kod qismlari zamonaviy amfibiyalar, qurbaqalarning kod fragmentlari bilan to'ldiriladi. Tajriba va izlanishlardan keyin Hammond ulkan dinozavrlardan tashkil topgan bog'ni yaratadi. Paleontolog Alan Grant va paleobotanik Elli Settler bu bog'ga kiradi va voqealar shu yerdan qiziqarli tus oladi. Filmdagi asosiy narsa syujet emas. Ekranda nimalar bo'layotganini tomosha qilish qiziq. Velociraptorlardan birini tashish paytida bog' xodimining o'limiga olib keladigan voqea yuz berdi. Shu sababli bog'ga nisbatan vahimali qarash, salbiy tasavvur paydo bo'ldi. Investorlar Hammondga bosim o'tkazib boshlaydilar va uni park ochilishidan oldin vakolatli shaxslar uchun sinov safari o'tkazishga majburlaydilar. Bunday mutaxassislar qatorida Hammond, paleontologlar Alan Grant va Elli Settler, matematik Jan Malkin va investorlarning advokati Donald Gennaro'ni tanlaydi. Barcha mehmonlar tirik dinozavrlarni ko'rib, hayratdan yoqilishadi. Biroq munozaralar davomida parkni ochmoqchi bo'lgan Hammond tomonida faqat advokat qoladi. Qolganlari bunday ishga juda ehtiyotkorlik bo'lishini ma'qul ko'rishadi va shubha bilan qarashadi. Hammond o'z tashrifchilari uchun ekskursiyani boshlaydi. Yo'qolib ketgan turlarni qayta tiklash texnologiyasini namoyish etgan qisqa multfilmdan so'ng mehmonlar dinozavr yetishtiriladigan laboratoriyani borib ko'rishadi. Orolda yirtqichlarning ko'payishi Grantni tashvishga sola boshlaydi. Hammond uni oroldagi barcha shaxslar urg'ochi ekanligiga ishontiradi. Shuning uchun dinozavrlarni ruxsatsiz ko'paytirish mumkin emasligini tushuntiradi. Shundan so'ng 4 ta mehmon 2 ta elektr transport vositasida park bo'ylab sayohatga chiqishadi. Film ularning sayohat jarayoni bilan davom etadi. Kultga aylangan ushbu film o'z vaqtida vizual effektlar bo'yicha inqilob qildi. Chunki birinchi marta dinozavrlar kompyuterda qayta tiklandi. Film dastlab chiqqan vaqtda dinozavrlarni o'rganishga butun avlod yoshlarini jalb qila olgan. Bu filmni qayta-qayta ko'rib, dinozavrlarning tuzilishi, fiziologiyasi va biologiyasi ko'payib ketadi. Spielberg dinozavrlar mavzusiga to'g'ridan-to'g'ri qo'l urdi. 80-chi yillarning oxirlarida ijrochi prodyuser sifatida Yerda hayot yaralishidan oldin nomli multfilmni ishlab chiqaradi. Ushbu animatsion film uning kelajakdagi loyihasi uchun zamin bo'lgan. Multfilmdagi dinozavrlar endi filmda bosh qahramonga aylanishadi. Film tabiatni hech qachon boshqarib bo'lmasligi, inson tabiat oldida ojiz ekan bu safida Стивен Спилберг. Спилберг замонавий Голливудни ихтиро қилди. Ҳамма буни узоқ вақтдан бери билади. Аммо билиш бошқа. Тирик тасдиқни кўриш бу бошқа нарса. Бугун қариб қолган режиссёр сонги бир неча 10 йиллар давомида ҳам ўз анъанасини бузмаган. Бу даврда ҳам ҳақиқий буюклик кўринишлари бор эди. Doğru.
Kamsonliklar to'g'risidagi hisobot bu 3-chi darajali yaqin uchrashuvlar filmi kabi emas, yoki Myunxen va Ayg'oqchi ko'prigi filmlari Schindler ro'yxati darajasida emas. Ammo bu asarlar ham buyuk insonning ijodi mahsuli. Buni tan olish kerak. Ko'pincha tirik klassik jamoatchilikka yuqori darajadagi Gollivud standartidagi gumanistik janrli kino mahsulotlarini taklif qildi. Birinchi o'yinchi tayyorlansin filmi shedevr film bo'lmasligi mumkin, lekin uni butun miyani ishga solib ko'rish mumkin. Bu ajoyib film. Ekran vaqtining birinchi 15 daqiqasida siz konseptual ravishda o'sha Spielbergning yelkasida turgan qasoskorlar, Karib dengizi qaroqchilari va boshqa franshizalar mavjudligini unutasiz. Bu yerda hazil, she'riyat, paradokslar, adrenalin va sevgi shunchalik ko'pki, rejissyorning yoshi va maqomiga ishonishning iloji yo'q. Hech bo'lmaganda bu keksa odamning zamonaviy trendga taqlid qilib, ulardan ortda qolmasdan yugurishiga o'xshaydi. Spielberg keksa rejissyormi? Yo'q. U yoshlardan ham yoshroq rejissyor. U shunga arziydi deb umid qilaman. Uyga qaytganida biron kasallikka davo topishini yoki nimadir kashf qilishini xohlar. Ushbu jumla Oddiy askar Rayanni qutqarish filmi qahramoni kapitan Miller tomonidan aytiladi. Oddiy askar Rayanni qutqarish film Robert Rodet ssenariysi asosida 1998 yilda suratga olingan bo'lib, voqealar 2-chi jahon urushi davridagi Overlord operatsiyasi davomida bo'lib o'tgan. Filmda bosh rollarni tajribali Tom Hanks, kapitan Miller va Matt Damon, askar James Ryanlar ijro etgan. 1944 yil urushning avj olayotgan pallasi. Normandiyaga AQSh harbiylari fashistlarni yengish uchun o'z qo'shinlarini jalb qilishi va soni yo'q qurbonlar. Urushda qurbon bo'lganlar haqida ma'lumot yozuvchi odam bir kunda Ryanlar oilasi 4 o'g'ildan ayrilgani haqida xabar topadi va tirik qolgan yagona oila davomchisini qutqarish uchun kapitan Miller va uning jamoasiga topshiriq beradi. Miller Ryan ayni vaqtda urush eng avjiga chiqqan joyda ekanligidan xabar topganida jamoasi bilan iloji boricha uni tezroq topishga harakat qiladi. Miller urush bo'layotgan joyda oddiy askarini topa oladimi? Topgan taqdirda ham fashistlarning qo'shinlaridan omon saqlay oladimi? Bu va yana boshqa savollarga kinoni ko'rganda javob topasiz. Oddiy askar Rayanni qutqarish urush haqidagi suratga olingan eng zo'r filmlardan biri bo'lib, 5 ta Oscar va yana 74 ta katta sovrinlarni qo'lga kiritgan. Film jami 70 million dollarga suratga olinib, 480 Q10.3 million dollar daromad keltirgan. Filmda eng ta'sirli sahnalardan biri Ryan va Miller o'rtasidagi suhbatdir. Ryan: "Yo'q, bu yerdagi istalgan askarlar men kabi nega ketishga teng haqli. Ular men kabi yoki mendan da yaxshiroq jang qilishgan", deya aytgan xirobga Miller: "Onangga tobuting yetib borganida unga shu so'zlaringni yetkazishim kerak deb o'ylasam menda", deya e'tiroz bildirdi. Rayan esa: "Onamga meni topganingda men o'zidagi mavjud akalarim bilan jang qilayotganini aytishim mumkin. Urushni tark etishni esa hayolimga ham keltirmayman. Onam meni tushunadilar deb o'ylayman", deydi.
1990 va 2000-yillar kinematografiyasiga eng ko'p ta'sir qilgan 1960-yillar rejissyorlari haqida gap ketganda, menimcha Leone zamonaviy kino ijodiga ta'sir qilish bo'yicha yetakchilik qiladi. Siz Leonedan o'ta olmaysiz. Siz undan boshlaysiz. Bizning davrimiz rejissyorlari orasida esa maestro Spielbergni aytish adolatdan bo'ladi. Uning Jag'lar filmi mening eng sevimli filmlarimdan biridir. Shubhasiz Spielberg kino dunyosiga o'z ta'sirini o'tkaza olgan. Ijobiy ta'sirini albatta. Har bir kino fanati uning filmlarini qanchalik shavq bilan tomosha qilsa, havaskor kinoijodkorlar ham uning ijodidan shunchalik ishtiyoq bilan ilhomlanadi. Bu yangi asarlar yaratilishiga turtki ham beradi. Men faqat havaskor kinoijodkorlarni aytmayapman. Bugungi siz bilgan zamonimizning eng mashhur rejissyorlari ham bir payt yosh bo'lishgan va men ishonamanki, ular Spielbergdan yetarli darajada ilhomlangan. 2002-yilda Steven Spielberg Frank Abagnale ismli firibgar hayoti asosida Eplasang tutib ol detektiv dramasini yaratadi. Frank Abagnale odamlar bilan tez til topishadigan, qizlar ko'ngliga tez yo'l topa oladigan yosh yigit. Bundan tashqari, u o'zi o'ylab topgan yolg'onlarga atrofdagilarni ishontirishga ham usta. Bugun advokat bo'lishni istiyor etadi. Ertaga esa uchuvchilar kiyimini kiyadi. Keyingi kuni esa u bemorlarni tekshiradi. Hattoki ularga tashxis ham qo'yadi. Xushmuomala va madaniyatli Frankning aslida firibgar ekanligi hech kimning xayoliga kelmaydi. 2004-yilda Steven Spielberg Terminal nomli yarim biografik dramani katta ekranlarga chiqaradi. Filmning bosh qahramoni Viktor Navorski Nyu-Yorkka keladi. Lekin parvoz paytida uning vatani Krakoviyada AQShga ma'qul bo'lmagan siyosiy o'zgarishlar ro'y berdi. Viktorning vizasi parvoz paytida bekor qilindi. Shuning uchun u pasport nazoratidan o'ta olmadi. Lekin u orqaga ham qayta olmadi. O'z mamlakatiga, Krakoviyaga barcha reyslar bekor bo'ldi. Bechora Viktor ingliz tilini yaxshi bilmaydi. Aeroportda tunashdan boshqa iloj yo'q. Ammo aeroportning bosh xavfsizlik xodimi keraksiz mehmondan tezroq qutulmoqchi bo'ladi. Terminal sujeti 1988-yilda Parij aeroportida 18 yil yashashga majbur bo'lgan eronlik qochqin Mehran Karimi Nasseri bilan sodir bo'lgan real voqeaga asoslangan. Chunki uning barcha hujjatlari o'g'irlangan. Bosh rolni aktyor Tom Hanks o'ynagan. Film tanqidchilar va tomoshabinlar tomonidan yaxshi qabul qilindi. 2005-yilda Spielberg Herbert Wellsning Dunyolar urushi asarining film adaptatsiyasini suratga oldi. U Tom Cruz va Dakota Fanningni filmga taklif qildi. Dunyolar urushi Tom Cruz va Steven Spielberg o'rtasidagi ikkinchi hamkorlik bo'ldi. Filmda Spielberg o'zining oldingi filmlardagi kabi George Lucas tomonidan yaratilgan maxsus effektlardan foydalangan. Kitobdagi voqea 20-asrning boshlarida Angliyada yuz bersa, film voqealari 21-asrning boshlarida Amerikada bo'lib o'tadi. Joy va tarixiy davrda farq bo'lsa-da, kitob va film syujetlari juda yaqin. Filmning byudjeti 132 million dollarni tashkil qilgan holda dunyo bo'ylab 591.7 million dollar daromad keltirdi. Стивен
Spielberg. Steven Spielbergning filmlari umumiy kassasi 10 milliard dollarga oshadi. Bu ko'rsatkich kinorejissyorlar orasidagi rekord natijadir. Spielbergning eng kassabop filmi Yura davri bog'idir. Qanday filmni suratga olish kerak? Tanlov mezonlarini birdaniga aniqlash qiyin. Men hech qachon o'zim uchun ro'yxat tuzmaganman. Birinchidan, ssenariy qiziqarli bo'lishi kerak. U mening e'tiborimni tortishi kerak. Ikkinchidan, agar siz mening filmlarimni eslasangiz, ehtimol ularning har birining markazida qahramon borligini payqaysiz. Filmning qahramonning hikoyasi orqali rivojlanishi men uchun qiziq. Har bir qahramon A nuqtadan B nuqtagacha ma'lum yo'lni bosib o'tishi kerak. Bilasizmi? O'ziga xos dramatik taranglik bo'lishi kerak. Mojaro, inqiroz va natijada qahramon xarakterining o'zgarishi. Mohiyat aynan shu harakatda. Qahramon kamolatida. Boshqa qanday film suratga olishni bilmayman. Bu menga tasvirni umuman yaratish uchun kerakli qarorlarni aytadigan xarakterning rivojlanishi. Mening filmlarimdagi hamma narsa bunga bo'ysunadi. Qanday qilib kino ishlash bo'yicha menga eng ta'sir ko'rsatgan inson bu shubhasiz Steven Spielberg. Men aynan uning kino olish tajribasidan ko'p narsa o'rganganman. Spielberg inson tasavvuridan ancha oldinda yuradi. U dastlab ko'rgan va tasvirlay olgan makonni yoki zamonni tomoshabin anchadan keyin ko'radi. Lekin bu mavhum tasavvur emas. Spielberg fantastikadan san'at darajasida foydalana olgan. Ayni paytda Spielberg yangi film suratga olmoqda. Steven Spielbergning yangi filmi rejissyorning Arizonada o'tgan bolaligidan ilhomlangan holda yaratilmoqda. Spielberg film ssenariysini Myunxen va Lincoln filmlarida birga ishlagan Toni Kushner bilan birga yozgan. Spielberg ssenariyni 2001-yilda Sun'iy intellekt filmi ustida ishlayotgan paytida yozgan. Spielberg Arizonadagi bolaligi haqida bir necha bor gapirgan. Bu uning filmlardagi ko'plab syujetlar va personajlar uchun Spielberg qanchalik mahoratli bo'lmasin, filmlari asosan ko'ngilochar janrga xos an'anaviy qoliplardan iborat. Har bir yurish, hujum yoki himoya yoki raqibni chalg'itish avvaldan puxta o'ylangan shaxmat o'yinini eslatadi. Film syujetlarining hammasi ham yangi emas deydi ular. Boshqalari esa bu tayyor eski andozalarga tamomila yopishib olish natijasi bo'lmay, balki zamonaviy talab va ehtiyojni, tomoshabin didini favqulodda yaxshi bilish mahsuli deya e'tiroz bildirishadi. Tomoshabin kino zalida 1-2 soat bo'lsa-da o'zini baxtiyor sezish. Bundan bir olam halovat topishni istaydi. Ommaviy madaniyat odamlardagi ushbu sodda ehtiyojni payqab, huzurbaxsh tomosha mahsulotlari ishlab chiqarishga zo'r berdi. Tijorat yo'lidagi san'atni oldi-qochdilikda, sayyozlikda, betayinlikda ayblash mumkin, ammo insonni xayolat dunyosiga maftun qilib, umidsiz ko'zlariga lahzalik nur baxsh etishda, kayfiyatni ko'tarishda Spielbergga teng keladigan yo'q. Steven Spielberg singari rejissyorlarning filmlari tomoshabinda ijobiy his tuyg'u qo'zg'aydi. Ekrandagi xayoliy voqelik adolat saltanatiga o'xshab ketadi. Gollivudda qaror topgan qoidaga binoan kurashda davlat, armiya yoki politsiya emas. Aynan bir shaxs, uning xususiy qarashlari, sodda va samimiyligi, ishonuvchanligi g'olib chiqadi. Boy badavlat, taniqli va mashhur odamlar Gollivud filmlarida hech qachon qahramon bo'lmagan va bo'lmaydi ham. Spielberg filmlarini namoyish etilayotgan kinozallarini bu dunyoning jamiki adolatsizliklari,
uydagi, maktab yoki mahalladagi mashmashalarni unutishga harakat qilayotgan yoshlar egallab olishadi. Ularning kino ta'sirida o'zlarini qanday kuchli, ko'p ishga qodir qahramon sifatida tasavvur etishganini ko'rsangiz edi. Bunday filmlarning yana bir xususiyati shundaki, bosh qahramon qanchalik baquvvat va jasur bo'lmasin, oddiyligi, soddaligi bilan ham ajralib turadi. Kino ijodkorlari o'zlari yaratgan Supermanning bu tashvishli, murakkab dunyodan butunlay uzilib qolmaganini ta'kidlamoqchi bo'ladilar. Spielbergning o'zi shunday xulosa qiladi. Har bir film bu yangi tajriba, yangi mamlakat, har xil qoidalar, turli odamlar va boshqa texnik qiyinchiliklardir. Bu filmni suratga olishning asosiy quvonchlaridan biridir. Hech qachon zerikarlik bo'lmaydi. Chunki siz muntazam o'rganishda bo'lasiz. To'g'risini aytganda, siz butun hayotingiz davomida talaba bo'lib qolasiz.